Sovg'a sizniki bo'ladi. Bizdan Номер номер один. Assalomu alaykum, biz Karnonga keldik. Qani, kanonliklar sovg'amizni yuta olarmikin? Bizni kuzatishda davom eting. Savolimiz bor. G'olib bo'lsangiz, 9-sovg'a sizniki bo'ladi, xudo xohlasa. 14-fevral Valentin kuni Redmi bitta telefon taqdim etgan. Aynan qaysi modelda? 12. Redmi Redmi 12. 12. Sizgacha? Mangami? 14. Redmi 14. Ha. Afsuski, Redmi 4X. Mayli, kam bo'lsa ham sovg'amiz bor. Chus Nofiletga obuna bo'linglar. Kanalga Bosamiz. Ucell kompaniyasida nechta kod bor? Yo'lda ikkita bor. Ucellda ikkita bormi? Afsuski, noto'g'ri. Kim biladi? Qaysi kodlar? 93lik, 94. Yo'q. Topolmadi. Yana kim biladi? 91lik. Yo'q. Yo'q, Beeline. Adashdingiz. 50lik, Kod, xo'p, 94lik, xo'p. 98lik. Yo'q, adashdik jiyanim. 50lik, 94lik, 97lik. Yo'q, adashdik jiyanim. Mobilda. 94lik. Hop. Keyin 93lik, Hop. 50lik. Topdi-ku. Topdilar. Sovg'a bu kishinikimi? Uchta kod bor. Bo'ldi, mana shu telefon. Sovg'a sizniki bo'ladi. Bizdan Arkigonga 9-chi sovg'amizni Karnon yutib oldi, ming bo'ldi. Karnon. 9-chi sovg'amizni Karnon yutib oldi. Kam ismingiz nima? Hakimjon Abdulloh. Abdulloh. Abdulloh mana 9-chi sovg'ani yutib oldilar. Nima deysiz? Rahmat, hammasi halol ekan. Mana kelishlarini kutdik, keldilar. Tabriklayman, молодец. Sog' bo'ling. UMS, UMS kompaniyasini bilasiz-ku? Nechta kodi bor? Yumesda 3 ta 99lik, 95lik, 98lik. Ming bo'risiz. Assalomu alaykum. Otam, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Xo'p, karnonliklar sovg'ani yutib olishdi. Amaki, endi bu quloqchin nevaralarga berasiz. Bizdan sovg'a. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, Sog' bo'ling. ishingizga rivoj bersin. Ha. Doim har doim omadli bo'ling. Amin. 9-sovg'amizni kanonliklar yutib oldi. Bunaqasi bo'lmagan edi. Endi 10-sovg'amiz bor. Unda ham xuddi shunaqa telefonimiz. Endi keyingi manzilimiz, Xudo xohlasa, G'ova. G'ovaliklar tayyor bo'lib turinglar. Biz Karnonga yana qaytamiz. Qayerga borgan bo'lsak, yana boramiz. Sovg'alarimiz ko'p, Xudo xohlasa. Bizni kuzatishda davom ettiring. Podpisatsiya, like esingizdan chiqmasin. Qancha bizni qo'llab-quvvatlaganlaring sari biz aylanaveramiz, sovg'alarimiz bilan boraveramiz. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Telefonlar Redmi, Samsung.